Biz oramizdagi odamlarning aqldan ozayotganini har zamon har zamonda ko'rib turamiz. Bu tabiiy hol yoki shunday bo'lish kerak deb o'ylab qo'yamiz ichimizdan. Turfa olamning hozirgi videoroligi haqiqatdan aqldan ozganlar to'g'risida desak, hech ham mubolag'a bo'lmaydi bizningcha. Negaki san'atshunoslar eng qimmatbaho deb hisoblagan asarlar internet tarmog'i mutaxassislari uchun bir pulga qimmatdek ko'rinar ekan. Biz hozir namoyish etadiganlarimiz auksionlarda million dollardan qimmat narxga sotilgan asarlardir. Ularning bunga arzish yoki arzimasligini siz hal qilasiz degan umiddamiz. Demak, boshladik. Ko'rayotganingiz New Yorklik Barnett Newman ismli rassomga tegishli asar bo'lib, bu asar 2013-yilda 43,8 million dollarga sotilgan. Buni sotib olgan odam ko'k rangning ishqibozi bo'lishi kerak. Bu asar ayriboshlash deb nomlangan bo'lib, u William de Kooning nomli rassom ijodiga mansub. Aytishlariga qaraganda bu asar abstrakt ekspressionizm janrida chizilganmish. Endi eng qo'rqinchli joyga o'tamiz. Bu asar 2015-yilda 300 million dollarga auksionda sotilgan. Buni nima sayri boshlash hayronmiz. 5-chi raqam deb nomlangan bu asar endi buni asar deyish qiyin bizningcha. Lekin bu san'at, agar buni san'at deyish mumkin bo'lsa, tushungan odam uchun katta ahamiyat kasb etishi aniq. 5-chi raqam asari Jackson Pollock nomli rassom ijodiga tegishli. Agar haqiqatdan rassom bo'lsa, asar oldiniga 1500 dollarga sotilgan. Keyinchalik esa, ya'ni 2006-yilda 140 million dollarga auksionda sotilgan. Karta o'yinchilari nomi bilan 2012-yilda mashhur bo'lib ketgan bu asar fransuz rassomi Pol Sezan moykalamiga mansub. Bu asarni Qatar davlati ma'muriyati o'z mamlakatining san'atga bo'lgan qarashini va san'at tomonlama ilmini oshirish maqsadida, diqqat qiling, auksionda 2012-yilda 250 million dollarga sotib olgan. Ayol 3-chi nomi bilan auksionga qo'yilgan mazkur asar rassom William de Kooning tomonidan 1953-yilda yaratilgan. Lekin nimasi yaratilganligiga haligacha hayronmiz to'g'risi. Ushbu chiroyli asar yoki rasm auksionda 2006-yilda 137,5 million dollarga sotilgan. Ayol 3-chi asari 2015-yil apreligacha dunyodagi eng qimmat auksion asarlari orasida 4-chi o'rinda turgan. Rassom Jasper Jones to'g'risini aytsak, bu ismlarni ko'pchiligini endi eshityapmiz. 1959-yilda yaratgan ushbu asarga Falstart nomini bergan. 1988-yilda bu asar 17 million dollarga sotilgan bo'lsa, 2006-yildagi o'tkazilgan auksionda tasavvur qiling, 80 million dollarga sotilgan. 2012-yilda Amerika Qo'shma Shtatlaridagi Christie's auksion uyida bu asar 75 million dollarga sotilgan bo'lib, u rassom Mark Rothko tomonidan 1954-yilda chizilgan va unga hatto nom ham berilgan. E'tibor bering, 1-chi raqam. Mana sizga san'at. Asarlar to'g'risidagi, agar bularni asar deyish mumkin bo'lsa, fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Turfa yangiliklar faqat siz uchun.